Namoz o'qishni judayam xohlayman, lekin hech o'rgana olmayapman deb qiynalib yurgan bo'lsangiz, O'zbekistonda ilk bora mening joynamozim, ya'ni aynan mana shu joynamoz sizga to'g'ri ibodat qilish qonun qoidalarini o'rgatadi. Nega? Axir bunaqalar ko'p-ku demoqchi bo'lsangiz, yo'q. Aynan bunisi boshqacha. Qanday qilib deysizmi? Afzallik tomonlarini hozir sizlarga tanishtirib o'taman. Joy namozni ochasiz va ko'rib turganingizdek, har bir qonun qoida mana shunaqa shaklda ko'rsatilgan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namoz haqida ma'lumotlar va rakatlari bilan birga ko'rsatilgan. Masalan, bomdod namozi ikki rakat sunnat va ikki rakat farz. Undan tashqari tahajjud va qazo namozlari ham bor. Bomdod namozi. Qoidalarda adashmasligingiz uchun takbir vaqtida takbir, ruku vaqtida ruku belgilari yonadi. Ayol va erkak tiliga o'zgartirsangiz bo'ladi va 5 xil tilda bemalol namozni o'rgansangiz bo'ladi.